Ya, nechinchi marta kelishingiz? Birinchi marta. Nima bo'lyapti? Belim og'riyapti. Belim hozir. Hali aqa-baqa yuringchi. Ha, onam, nima bo'lyapti? Yo'q. Yaxshi bo'lib qoldi, og'rimayapti. Yana bitta qilib qo'ying. Ha, yo'q. Bel og'rib qoldimi? Voy, bel og'rig'iga обезболивающий o'zimda aytaman to'g'ri. Ey, bu yoqqa o't, обезболивающий. Endi ani tabobatdan xabarim bor, bilasan. Tabib o'zlariga hal qiladi. Расслабляющий bo'lsin dedim. Mana qaranglar, sizlar mana yosh bola qilyapsizlarmi? Nima yana? Ha, bu вообще boshqa raqqosa. Salom.